Assalomu alaykum, Gilamlar olami YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugungi, xudo xolasa, videomizda метражный gilamlar narxlarini ko'rishlaring mumkin. Tayyor gilamlar narxlari, xudo xolasa, sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlar yetkazib berishga harakat qilamiz. Videomizni boshidan bittadan laykni bosib, bizni qo'llab-quvvatlab, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalar, xudo xolasa, yangi-yangi videolarimiz birinchilardan bo'lib ko'rib borishlaring mumkin bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, доставка larimiz, xudo xolasa, vodiy ichi bo'lyapti. Bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, gilamlar заказ qilsalaring bo'ladi. Omad aka, assalomu alaykum, charchamasdan yaxshimisiz, ishlar yaxshimi, aka? Yaxshimi, ishlar Mana shu boshdan boshlayveramizmi, aka? Boshlayveramiz. Narxlar qanaqa bo'lyapti? Narxlar, aka, mana 810 aka bo'ladi. Qalinligi o'ta qalin, eni 3,5 metrli. 75 000 so'mdan qilib beramiz kvadratini. 75 ming so'mdan, xudo xohlasa, qilib 75 beriladi. ming. Mana ular ham shunaqadanmi? Bu ham 75 000. 75 mingdan. Gap yo'q. Zo'r. Bu ham Har xilidan bor, 75 000. Har xilidan bor. Xilidan bor. Mana. Bu ham chiroyli gul ekan, Bu ama. ham chiroyli, bu ham 75 000. Aha, zo'r. Bular Tepasida 90 000. Bular 90 mingdan. Bu ham 90 000dan. Orqasida turgan дорожка lar ham 90 000dan. Bir xil solaman deganlar спальный larga atroflariga soyani yaxshi chiqadi. Bor, xudo xohlasa, Bor, chiroyli xudo qilib xohlasa. beraverasizlar. Aha, bularchi? Bular 90 000dan, спальный lar atrofiga soygan. 90 ming so'mdan, xudo xohlasa. Gap yo'q, чётко, aka. Orqasidagilar 75 000dan. Bular ha, bir xil qilib olaman deganlarga. Ha, bular 90 000dan, bular 75 mingdan. Bular 75 ga, bular 90 dan. Bular 90 dan. 90 dan. Obunachilar ham adashmasin. Qalinligi yaxshi, xudo xohlasa. Qalinligi o'ta qalin. Zo'r. Bexijolat Gap yo'q. qalinligiga gap so'z yo'q. Bular qanaqa, aka, pastdagilar qanaqalardan bor? Bu ham 75 000. Bu ham qalinligi qalin, yaxshi gilam. Bu 130 000, 810 aka bo'ladi. Uni ham qalinligi qalin, orqalari kanopli. Zo'r. Gap yo'q, чётко. Har xilidan bor. Har xilidan bor. Детский lar Bu qanaqa tomonda. bo'lyapti bu yerdagilar? Детский lar 65 000dan. 65 ming so'mdan. Gap yo'q, чётко. Bu tomonda metrajlar bor. Bular 150 000dan. 150 ming so'mdan. Чётко, zo'r. Har xillaridan Har bor ekan, xillaridan xudo xohlasa. Xudo xohlasa, ishlarni bitirib beradi. Bu tomonda 75 mingliklar bor. 75 150 mingliklar bor tepada. Mana ularchi, дорожка lar mana. Bular 160 mingdan. 160 mingdan, a? Zo'r. Gap yo'q. Tayyor gilamlar ham bor, Tayyor xudo xohlasa, gilamlar bu ham tarafda. bor. Tayyorlar eng arzoni nechi puldan boshlanadi? Eng arzoni 350 ming tayyor gilam. Tayyor, a? Turishi. Aha. 350 ming bersa berasizlar, tayyor Beramiz. gilammi? Nechi bo'ladi размер i ular, aka? 2 ga 3 bo'ladi. 2 ga 3 tayyor gilam bo'ladi, xudo Ha, xohlasa. Keyin tayyor gilom kvadrat 35 mingdan boshlanadi. Tayyorini olaman deganlarga. Ha, 35 mingdan Xudo xohlasa, boshlanadi. mana bu tarafda ham ko'rib turibsizlar, juda chiroyli gilamlar bor. O'zlaringga qanaqasi kerak bo'lsa, qalin deysizlarmi, yupqa deysizlarmi, o'zim pardamga, обои mga, boshqa narsamga moslataman degan bo'lsalar, xudo xohlasa, hammasidan topib berishadi. Eng arzon, nali jaydari qilayotganda eng qimmatigacha bor. Ha. Eng 35 mingdan boshlab 350 minggacha bor 350 minggacha kvadrat. bor, xudo xohlasa. Telefon qilsalaring, rasmlarni ham tashlab berasiz. Tashlab Xudo beramiz, xohlasa, sizlarga rasmlar, tashlab hamma beramiz. narsa tashlab beriladi. Bemalol olalik kelib, o'zlaringga yoqqanidan olib ketsalaring bo'ladi. Keyin ko'proq gilam olganlarga nima bonuslar bo'lyapti, aka? Jaynamoz qo'shib beramiz. Jaynamoz qo'shib berasizlar. Jaynamoz, автоковрик, hammom tualet qo'shib beramiz. Qo'shib beriladi, xudo xohlasa. Mana bu qanaqasi endi, aka? Bu Eron, Eron. Заказ ga kelgan narsa shekilli. Ha, Bu. под заказ bu. Og'irligi ham yaxshi bo'lar ekan, ammo. Zo'r. Nechi pul mashina kvadrati? 250 ming. Kvadrati 250. Kvadrat, Nechi kvadrat 250. mashina? 3 kvadrat. Ha, 3 kvadrat. Zo'r. 750 ming, 800 mingga. 750 ming olishsa bo'laveradi. Gap yo'q, чётко. Bunaqalardan ham bor haligi заказ ga. Bular qalinidan kerak bo'ladi. Bular qo'l mehnati, 450 mingdan kvadrati bular. Kvadratiga 450 ming so'mdan. Mana shu turishi 900 ming bo'ladi bular. 900 ming. Ammo bosganda maza qiladi. Ha, bosganda maza qilasiz. Gap yo'q, zo'r. Qo'l mehnati bu. Qo'lda to'qilgan. Чётко, mehnat uchun ham layk bosib qo'yilgan, ha. Devorlarga ilib bersa, Ilib berish, ha. Ilib berish, uni bilgan odam o'zi biladi. O'zi biladi. Ha, gap yo'q, zo'r, aka. Xo'p, bu tarafda ham bor. Bu Xudo tomonda xohlasa, дорожка lar bor. дорожка lar bor. 35 mingdan boshlab 180 minggacha дорожка larimiz bor. Zo'r, gap yo'q. Assortiment ko'rib turibsizlar, bor. Xohlaganlaring, xudo xohlasa, topib beriladi. Iloji boricha ishlaringni bitirib chiqarib Ishlarni yuboriladi. chiqarib yuboriladi, xudo Gap xohlasa. yo'q, zo'r. Tashqaridan endi manzil tushuntiraylik, aka. Mana bular bor, sotiladi bular ham. 75 mingdan. 75 mingdan. Gap yo'q, zo'r. Xohlaganlar olsa bo'ladi bitta. 35 mingliklar mana. 35 ming, 45 ming. Taftin paloslarmidi bular? Bular taftin paloslar 75 mingdan. 75 ming so'mdan. Kelib tanlab-tanlab olishaveradi. Zo'r, xudo xohlasa, o'zlaringga yoqqanini tanlab olib ketishlaring mumkin bo'ladi. Endi manzil tushuntiraylik, aka. Manzilimiz qaysi taraf kaminatdan? Manzilimiz Marg'ilon shahar Kaminat bozori. Kaminat bozorini ichkarisiga kirganda chap qo'lda diller gilam. Xo'p, bu taraf mana Kaminat bozorining asosiy darvozasi. Asosiy darvozasidan shu to'g'ri kirganda diller gilam. Diller gilam. Bu taraf endi mana mol bozori tarafdan kelganlaringda Kipitadan o'tishlaringga diller gilam bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, xudo xohlasa kelishlaring mumkin. Lokatsiyalar, hamma narsa tashlab beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.